Байден мамуриаты АКШ-та вакцина паспорты тізімені джори етіш білен давлет шуғыланмаслиги хақыда малым қылды. Одамларның саяхат яки башқа мақсадлар үчін коронавирустан емленгенені тастықлаучы механизмні амалге ашырыш ташаббусыны хсуси кампаниялар қолге алышы мүмкін. Нью-Йорктаги Янки стадионига 2019 yil oktyabrdan beri ilk bor qadam qo'ygan beysbol ishqibozlarining xursandchiligi ichiga sig'mayapti. Mamlakatda beysbol mavsumi boshlandi, ammo o'yingohga kirishdan oldin tomoshabinlar virusdan xoli ekanini isbotlashi zarur. Emlanganlik haqidagi kartani 14 kundan keyin ko'rsatsa kifoya, aks holda testdan o'tish kerak, deydi ulardan biri. Нью-Йорк АКШ-та рақамли вакцина паспортини жори этган илк штат бўлди. Махсус илова ва вебсайт коронавирусдан эмланиш ёки тест натижасининг салбий бўлиши орқали ковиддан холи мақомни кўрсатади. Одамларнинг шахсий ҳаётига доир маълумотни ошкор этмаслик ҳуқуқини эзозлашимиз керак. Тизим аниқ ишлашини таъминлаш, чала жойларни тўғрилаш лозим. Тизим анча асқатади деган фикрдаман, дейди Нью-Йорк шаҳар мэри Билл де Блазио. Дунёдаги айрим хусусий компаниялар сайёҳлик, шоу-бизнес ва бошқа соҳаларда эмланган одамларнинг рақамли гувоҳномасини қабул қила бошлаган. Xitoy va Isroil kabi mamlakatlarda hatto rasmiy umumdavlat tizimlar ishga tushgan, ammo AQSh bu yo'ldan bormoqchi emas. Markazlashgan universal federal emlanish ma'lumotlar bazasi bo'lmaydi. Federal darajada odamlardan yagona vaksinatsiya guvohnomasi ham talab qilinmaydi, deydi Oq uy matbuot kotibasi Jennifer Psaki. Emlash guvohnomasi Amerikada munozarali mavzu. Ayrim respublikachi gubernatorlar bunda guvohnomani hatto man qilib, maxsus farmon chiqargan. Amerikaliklar federal hukumatda har narsaning markazlashishiga shubha bilan qaraydi. Ular bunday markazlashishni erkinligi yoki shaxsiy hayotiga tajovuz deb ko'radi, deydi Vanderbilt universitetidan Jeffrey Bennett. Байден ма'муриyati xususiy firmalarni masalaga yechim topishga da'vat etarkan, hammada teng imkoniyat bo'lishi uchun muayyan qoida va tartiblar joriy etishini bildirdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham emlanish pasportlarini xalqaro sayohatda qo'llash taklifiga qarshi. Hozirgi bosqichda vaksina virus tarqalishining oldini olishiga amin emasmiz. Bundan tashqari, u yoki bu sabablarga ko'ra emlana olmaydigan odamlarning kamsitilishi ehtimoli va boshqa masalalarni ham inobatga olmoq lozim, deydi tashkilot so'zlovchisi Margaret Harris. Guvohnoma tizimi iqtisodiy ahvolini yaxshilashga tashna sanoatlarga faoliyatini jonlantirishda yordam bersa-da, sog'liqni saqlash sohasi mutaxassislari buning eng yaxshi yo'li imkon qadar ko'p odamlarni emlash, deydi. Qancha ko'p odam emlansa, masalan, bu ko'rsatkich 80% dan oshsa, shundagina vaksina pasportlari haqida o'ylamasak ham bo'ladi, deydi Vanderbilt universiteti professori William Schaffner. Ayni paytda amerikaliklarning taxminan 20% to'liq emlanib bo'lingan. Biroq ayrimlar hali ham emlanishga ikkilanar ekan, kollektiv immunitetga erishish hali beri oson bo'lmaydi. Odil Rozaliyev, Washington.